Assalomu alaykum, Osiyo фасадный plitka ishqibozlari. Mana, Osiyo фасадный plitkalarimizda har xil turlari bor. Mana, ko'rib o'tishlari mumkin. Mana, lazerimiz shopli, usti oq. Mana мрамор ko'rinishdagi toshlarimiz, mana 3D variantdagilari. Mana bu yerda qoliplarimiz ham bor. Har xil turdagi. Mana, ko'rib o'tishlari mumkin. Bizda mehmon bor. Samarqand viloyati Pastdarg'om. Pastdarg'om tumanidan Humoyun ukamiz kelgan qolipga. Xudo xohlasa, mana qoliplarimizdan 3D ko'rinishidan lazer, sokol 36 kvadratga заказ berishyapti. Xudo xohlasa, Pastdarg'omda ham фасадный plitkalar ishlab chiqariladi, xudo xohlasa. Nasib, xudo xohlasa. Nasib qilsa, xudo xohlasa, mana bizda har xil turdagi plitkalar bor. Kelishgan narxlarda jo'natib beraveramiz O'zbekiston bo'ylab. Pastda nomer qoldiramiz, aloqa chiqarasizlar. Bu biznesga qiziqqanlar kelib o'rganib ketishlari mumkin. Qoliplarimiz ham bor, har xil turlari, kelib o'rganib, qoliplarni olib ishni boshlayverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqarasizlar.